bolalikda harbiy sport sinflarida o'qiganman Jizzaxda. Uchinchisi keldida ketmonni sopi bilan orqa tarafi bilan ustozsiz o'zini o'zi MMA jangchisiga aylantirgan sportchi degan ma'noda. Intervyu shunaqa bir yomon narsaki, bar odam ichidagi narsalar chiqib ketadi. Men ushib ushib ketaverib o'sha narsa refleks bo'lib qolib, qaysidir zalga borsang hamma joyda o'zini ko'rsatgisi keladi. Qo'pol qilib aytsam, jinoyat turlarini sanab ketmoqchi emasman. Yorvorsa bo'ladi, daromadi zo'r bo'lsa bo'ladi. Bo'lsa men xohlamayman. Jangchini yuragi ko'p narsaga qodir deydi. O'fshi bir 8 ta odam o'sha mehmonxonada atravlenie bo'ldi. Sizlarga yolg'on, Allohga chin dedim. Haligacha o'ylanaman. Qayeri kulguliydi bu gapni. Lekin o'lim haq. Bir kun kelib bilishimiz bo'yicha savol-javob bo'ladi. O'sha paytda Erkak bolam bilan birinchi jangda necha pul gonorar olgansiz jangda? Aktagon degani yarim aksiyasi bizni O'zbekistondagi odamlarga tegishlidi. Sizni obrazingiz Joker obraziga o'xshab qolmayaptimi borgan sari nimaydi? Uzr ming bor. Xolaganingizcha xeyb yozinglar. Xo'p, Kamil Karate bilan sizni audiolaringiz. Dubay joyda meni ovozlarim bor misol uchun. O'shalarda olib turib sun'iy intellekt yasab olishdingiz. Kamil Karate bilan Toshkentdagi jang uchun qancha gonorar olgansiz? 0 0 0 0 0. Hech qancha olmadim. Assalomu alaykum. Danga loyihasi navbatdagi son. Bugungi suhbatdoshimiz Odilxon Tramplin Kamolov bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun bir narsani alohida aytib o'tib ketish kerak. Biz Odilxonni o'sha bundan 2 yil avval Erkak bo'lan ustidan g'alaba qozonganingizni o'sha charchagan, o'sha ko'zdagi ko'karishlar bilan kelib shu yerda intervyu bergandingiz. Mana shu qo'yib ketamiz. Va o'shanda 20 daqiqadan oshiq gaplasha olmadik. Juda ham charchagandingiz va bugun o'sha xatoni to'g'rilaymiz. Bugun biz Odilxonni shaxs sifatida ochib berishga harakat qilamiz. Bu bugun balki siz xohlagan haybdagi savollar bo'lmas, balki bugun siz xohlagan o'sha janjalli, provokatsion savollar bo'lmas, lekin bugun siz Odilxonni shaxs sifatida tanishni va u bilan rostakasimiga tanishish imkoniyatiga ega bo'lasiz yaqin bir soat ichida va men o'ylayman, yana bir vatandoshimizni o'zingiz uchun qayta kashf qilish uchun yaqin bir soat siz uchun ziyon qilmaydi. Odilxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Avvalo e'tibor uchun rahmat. Dangal loyihasini kuzatganman, ko'rganman. Endi salgina bir boshqacharoq ish qilsak hozir. Doimo siz bizga savol berasiz. Men birinchi savol bilan boshlasam siz tarafga. Qarang, nima uchun aynan havaskor sportchi, ya'ni meni chaqirdingiz? Chunki Olimpiada, Paralimpiya o'yinlari yakuniga yetdi. Tem bo'lib mana uzr so'rayman. Futbolchilarimiz jahon o'sha olimpiadaga birinchi bor chiqishdi. Shuncha odamlar bor. Nima uchun aynan men bilan? Men uchun juda ham qiziq misol uchun. Yaxshi savol. Men o'ylayman, men vatandoshlarimizni munosabatini kuzatib boraman, deshtimi tarmoqlarda. Buni hatto intervyuga kelishayotgan paytimiz aytmagandim. Eksklyuziv payt o'tib ketaman. Menimcha eng e'tibordan chetda qolayotgan, lekin e'tiborga haqli sportchilarimizdan birisiz. O'zingizni tutishingiz, mayli har xil memlar o'z yo'liga, bo'lib o'tgan voqealar o'z yo'liga. Men sizni yaxshi taniganim uchun men xohlardim. Mana do'stlarim, yaqinlarim atrofida ham masalan sizni so'rashadi, qanaqa bo'ladi va aytib berganimda hammasi hayron qoladi. Bu boshqa obraz-ku mediadagi. Va men o'ylardim, bugun o'sha mediadagi obrazni chetga surib o'sha Oqqo'rg'onlik haqiqiy Odilxon bilan tanishamiz degan umidim bor va men umid qilaman, bu sizni shu kunga qadar bergan intervyularingizdan bu keskin farq qiladi. Bizga hech qanaqa hayp kerak emas, bizga promotor kerak emas. Mayli kamroq odam ko'rsin, lekin ko'rgan odamni fikri o'zgarsa men xursand bo'laman. Tushunarli, rahmat. Boshlaylik, tayyor bo'lsangiz. Tayyorman. Xo'p, birinchi savol, qanday oilada tavallud topgansiz? Ya'ni ota-onangiz haqida so'zlab bersangiz, shundan boshlaymiz.
birorta intervyuda bu haqida aytib bermagansiz, lekin eng ko'p janglarda oyizga, dadangizga salom yo'llaysiz va bu qanday insonlar sizni hatto jang payti ham xayolingizdan ko'tarilmaydigan. Oilada 7 kishimiz. Otam, onam, ikkita opacham, buvam, men, ukam. Ukam meni ko'rgansiz musobaqalarda, janglarda. Yoki ulan bilan birinchi jangda ham yonimda bo'lgan har doim. Endi opachalarim turmushga chiqishgan. Dadam endi ko'p chetga chiqib kelib, endi qishloq sharoiti. Onam xususiy tadbirkor, novvoyxonani yurgizganlar, sotuvchilik ham qilganlar vaqtida o'sha nonlarni sotib. Aniq eslayman musobaqalarga o'sha любительский endi boshlayotgan paytimiz, stroyanka kurashidan boshlaganmanda. O'sha paytlarda musobaqalarga pul bo'lmay qolgan paytlari birovlardan qarz olib bo'lsa ham onam musobaqalarga jo'natardi. Endi ko'zim oldida gavdalangan misol uchun hammamiz yozda issig'ida konditsioner tagida yotganimizda, pechkani tagida o'sha muzdayda, o'sha qishda pechkani tagida bo'lgan paytimiz ham o'sha sovuqlarda savdoda bo'lib, например, uyga pul olib kirganlari, qanaqa o'sha etiklardan suv o'tib, uydagilar qanaqa qiyinchilik ko'rganlari menga har safar motivatsiya beradi. O'sha jangga chiqishdan oldin hamma hayajonda bo'ladi, misol uchun bilishim, tushunishim bo'yicha. Endi Albatta, anchadan beri mana shu narsani ichidaman. Hamma bilan suhbatlashaman misol uchun. Shuning uchun menga motivatsiya bo'ladigan narsa shu ota-onamni ko'rgan qiyinchiliklari. Bolalikdagi eng yorqin xotira. Bu balki voqeadir, bu qanaqadir kulgili voqea, aytib bersangiz. Bolalikdagi eng yorqin xotira. Bu voqeaga keladigan bo'lsak, o'sha bolalikda harbiy sport sinflarida o'qiganman Jizzaxda, o'sha 16-chi maktab, Hamroqul Nosirov nomidagi maktab, Jizzax shahri markazida. Oldin O'zbekiston mehmonxonasi edi. O'sha Sharof Rashidov haykalini yonidagi maktab, markazdagi yonida Sharof Rashidov nomidagi 10-chi maktab bor. Jizzaxliklar juda yaxshi biladi u narsani. Harbiy sport sinflarida o'qiganman o'sha yerda. Endi men qishloqda bolasiman misol uchun. Ketmon chopib, keyin kerak bo'lsa mol boqib katta bo'lganmiz misol. Qanaqa qo'pol qilib aytsa, endi qora kuch bor. Ko'pchilik aytadi anaqa janglarda deydi, udardi, molday ko'taradi u bu. Endi bu ham unda o'ylab qarasa refleks deb o'ylayman. Chunki odam qancha udarlar ko'p yesa yoki qandaydir janjallarda, urushlarda bo'lsa, o'sha narsa odamga singib ketadi. Uje bitta udar yedim, uxlab qolaman yo meni uxlatib qo'ysachi degan narsa yo'q miyada umuman. Hamma narsa odam psixologiyasiga. Demoqchi bo'lganim, u yoqda shaharda bolalar bilan o'qiganman. Meni hech kimga bir grязligim yo boshqa unaqa narsa yo'q. Toshkent shahridan, o'sha Toshkent viloyatidan bo'lganim uchun qandaydir meni chiqishtirishmasdi, u bolalar bilan yaxshi kelishmasdim sinfdoshlar bilan. Endi balki nimadir boshqa odatim yoqmaganmi? O'shanda misol uchun juda ko'p bo'lardi. Endi ancha vaqt o'tib ketdi, bemalol aytursam bo'ladi. Endi hozir samosud deb bu narsaga juda yomon qarashadi, misol uchun urush janjallarga. Endi u paytda kichkina bo'lganmiz, maktab o'quvchisi bo'lganmiz. 3-talab, 4-talab, 5-talab ham yopishib turib talpa qilgan vaziyatlari bo'lardi. O'sha vaziyatlarni eslasam kulgim keladi. Misol kulgilaradigan narsa, kimdir boshqa qiladi. Nima uchun bu narsani eslayapman? 3-ta, 4-tasiga bir ham misol uchun ushib yutib urib qo'ygan vaziyatlarim bo'lgan. O'sha Bo'ykalarni kino, Bo'yka degan kinolar bo'lardi o'sha payt, ko'rardik, qiziqardik. Endi hozir u darajada urusha olmasman, lekin o'sha paytlari 3-ta, 4-taga bir urushgan, janjallashgan vaziyatlarni eslab o'zim uchun xursand bo'laman. O'sha birinchi musofirchilikni ko'rish, endi musulmon musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmas ekan deyishadi-ku. Xuddi shunga o'xshab, endi ota-onani qadriga yetish, uyni sog'inish birinchi o'sha paytlardan, maktab paytlaridan boshlangan. O'sha Jizzaxdagi o'tgan paytlarim men uchun qadrli asosan juda ham. Yana eslashga arzigulik narsa, ukam Nodirxon 2002-yil. Yangi yo'lliklar yaxshi bilishadi, Mixailovka degan joy bor, o'sha mardikor bozor deymizmi? Endi hech kimga bir xusumatim yoki bir noto'g'ri gapirishim yo'q. Misol, o'zim ham kecha o'sha yerda bo'lganman. Bugun mana yaxshi kunlar keldi. Yigit kishiga qachon omad keladi, qachon o'zini yo'lini topib ketadi, hech kim bilmaydi u narsani yaratgandan boshqa. Sizni juda mashhur bo'lib ketgan frazangiz, erkak kishini omadi bilan hech qachon o'ynashib bo'lmaydi.
O'sha paytlari bir kuni bizni bitta qozoq yigit nimaga olib ketdi, ishga olib ketdi. Kesik kelesi. Ukam ikkalamizni. O'sha paytda 20 ming, 25 ming so'm atrofi bo'lardi kunlik Kullik bizga iş hakkı. beriladigan ish haqqi. Bordik. Tarvuzga oltin gugurt sepish kerak edi o'sha payt. İşleyapmiz, işleyapmiz. Endi aka-uka ikkalamiz ham sportga borganmiz. Turon yakka kurashida endi O'zbekiston chempioni bo'lgan paytlarimda o'sha payt. Bordik. Ukam bilan tortishib qoldik. Endi oilaviy vaziyatda har xil bo'lardik. Ukam bilan gaptalashib urushib qoldik. Keyin kelib turib bittasi o'sha ish berganlardan bittasi uzun tayoq olib turib, ukam urib ketyapti. Nega senlar ishlamayapsan? Bordim haligini yonbosh otdim, yiqitdim, urdim. I yana bittasi yugurib kelyapti. Turib uni ham yonbosh otib turib urayotgan joyimda narigi yotganda endi ukam uryapti u bilan. Uchinchisi keldida ketmonni sopi bilan orqa tarafi bilan hang'illatdi. Haligacha misol uchun ushlab ko'rsangiz bo'ladi, orqa tarafda shishka bor, o'sha paytdan qolgan. 3-4 kun eslolmaganman nima bo'lganini, boshqa bo'lganini. Manimcha umrimda bir martagina hushimdan ketgan bo'lsam kerak, zarb natijasida o'shanda ham shu ketmonni orqasi tekkandi. Balki o'sha narsa plyusga o'ynab, hech bir juda kuchli kuchli zarbalarni o'tkazib yuborarman boshqa. Demoqchi bo'lganim o'sha kichkina 15-16 yosh payt bo'lganimizda ham mana shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan, o'sha o'zobollar bilan urushgan vaziyatlarimiz bo'lgan. I yana bitta vaziyat. Yana bitta ishga olib ketishgan. Man bilan bitta mahallamdagi ukamni borganmiz. Soat 5 gacha deb договор bo'lgan. Chunki ertalab 8 da olib ketgan ishga 5 da chiqishimiz kerak edi. 5 da bo'ldik, chiqdik. Nega qolganicha dedi. 5 gacha договор qilganmizku aka, obyomga emas dedik. Keyin ha bo'pti dedi. 30 mingga kelishganmiz olib ketishga. Bir payt mashinani oldi tarafiga sig'ishib ketyapmiz. Qaytarib o'sha bizni boyagi pitakka olib ketishyapti. Keyin ketayotgan joyimizda 25 mingdan beryapti pul. Ma, dedi. Keyin aka 30 mingdan kelishdik-ku dedi. Keyin nima dedi? Qo'limizdan pulni olib qo'yib turib, shu pul ham yo'q deb turib, yopib qo'yib turib ketayotgandi. Keyin yonimdagiga aytdim. Yetolaverikchi deb. Keyin nima? Tush naq mashinadan deb so'kindi-da. Tushdik. Keyin endi ketayotganda men u bolani orqasidan so'kindim. Tushdi endi yarim yarimicha ham kelmayman-da uni. Endi kichkinagina duh bor, chayirimiz. Mashinani old tarafida o'sha mahallada ukam bilan sig'ishib ketayotgan bo'lsak, orqa tarafida xotinlar bor bizni orqa tarafimizda. O'sha xotinlar ko'rib hayron bo'lgan. Ana bola tushib turib, kelib turib meni uraman deganda, stoykada tang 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 urib tashlaganimda haligi o'zi mashinasiga o'tirib turib qochib ketib qolgan. Keyin 10 km masofadan o'zimiz peshqo'm pulsiz chiqib kelgan vaziyatlarimiz bo'lgan. Endi o'shalarni eslab har safar o'sha Mixailovka endi yo'lni ustidada pitak o'tib ketayotganda Xudoga shukur mana shu kunlardan ham o'tganmiz deb turib o'sha kimgadir endi vaqti keladi qattiq gapirib yuboradigan yoki ozgina baribir endi kibr deb hisoblayman kimdir yozsa haligi javob yozmaydigan vaziyatlar bo'lib qolsa o'sha kunlarni eslab xursand bo'laman. Endi ko'p gapirib yubordim ozgina shunchaki eslashga arzigulik voqealar degani Ko'paygan uchun voqealar. aytdim. Bunaqasidan juda juda ko'p hali. Именно bu savol uchun bitta ko'rsatuv qilsa bo'ladi to'g'risi. Qiziq vaziyatlar juda ko'p bo'lgan. Xo'p, sizni juda ko'pchilik samouchka deb o'ylaydi. Ya'ni ustozsiz o'zini o'zi MMA jangchisiga aylantirgan sportchi degan ma'noda. Xo'p, MMA borasida o'zi ustozingiz bo'lganmi yo bu o'zingizni tanlovingizmi? Yani qaysi ma'noda ba'zi yigitlar bo'ladi 14-15 yoshidan aynan o'z MMA bilan shug'ullanishni boshlaydi bir ustoz qo'l ostida aynan uni ko'rsatmalari asosida aynan uni grafika asosida sizda esa shu 15-16 yoshdan boshlab ko'proq hype ko'proq ijtimoiy tarmoqlar sizni o'zi ustozingiz bo'lganmi MMA'da boshlanishida? Baribir intervyu shunaqa bir yomon narsaki baribir odamni ichidagi narsalar chiqib ketadida. Men intervyuga kelishimdan oldin akaga ham aytuvdim, provokatsionniy gaplar, savollar bermang, men ham o'zimni bosib gapirishga harakat qilaman ba'zi bir muammolar tufayli degan. Men baribir o'zim majbur bo'laman Yo, ekan bu savolni gapirishga. Yo'q, bunda sizni aybingiz yo'q, ha. uzrming bor. Sababini aytaman, nega MMA zallarga bormashim, shunga o'xshash vaziyatlari. Endi qarang. Endi yoshlikda, bolalikda Turon yakka kurashidan Saidazim aka degan murabbiyimiz bo'lgan. Endi u ham yosh trener bo'lgan bizga.
2 yilcha atrofi bordim. U ham 2 yil ham qanaqa orada Jizzaxga o'qishga borib kelib, ozgina qatnab, qaytib. Endi bolalikdan endi sinfda bo'lardi, endi u paytlarda bo'lardi. Hozirgi pokoleniyada maktabda qanaqa bilmadim. Haftada bir o'shasanmi? He, o'shaman. Katta sinflar bilan ham boshqa bilan ketdik deb hojatxonani orqa tarafida stadion bordi. Chunki misol zdaniyaki hojatxonani orqa tarafi главный офисга, главный zdaniyaga ko'rinmaydi, maktab zdaniyasiga. O'sha tarafga borib turib, o'shasam, uchib ketaver bu o'sha narsa refleks bo'lib qolib, bolalikdan niyat bo'lgan o'sha paytda faqat Xanto'rayevni tanirdim, Konorni tanirdim. MMA so'zini ham bilmaganman, ha. Sitka jangi, u Sitkaga chiqibdi, ha, Sitkaga borgan ekan. Niyat Sitkaga chiqish degan narsa bo'lgan, shuning uchun ham endi Turonga ozgina qatnashish bo'lgan. O'sha payt ozgina o'sha murabbiyim o'rgatganda keyin ketib qolgan, uylandi, boshqa qildi. O'sha payt sarson bo'lib qoldim. Turonga rosa qiziqayotgandim. O'zbekiston chempionatiga chiqdim. Endi jahon chempionatlariga chiqish shanslari bor edi o'sha paytda. O'shandan boshlangan sarsonchilik. Ustozimni yaxshi ko'raman. Birinchi ustozim balki u inson bo'lmaganda bu O'sha natijaga ustozingiz hozirgacha kelmasdi. ham birinchi va oxirgisimi? Hozirgacha ham shunaqa desa ham bo'ladi qaysidir ma'noda. Ustoz sifatida olib qaraydigan bo'lsak, lekin murabbiylik qiladigan odamlar bor. Kickboksingdan yoki o'sha volni barbadan hozirgi men bilan ishlayotgan odamlar, ularga hurmatsizlik bo'lmasinu, lekin spetsialni boshimda turib MMA bo'yicha o'rgatadigan unaqa jarayon yo'q. Demoqchi bo'lganim, o'sha paytlardan beri endi sarsonchilik, u ketib qolgandan keyin unga bordim. O'zing ustozingday bo'lmaydi. Bunga boraman, o'zing ustozingday bo'lmaydi. Shunaqa qilib ko'rib, bilib, bunga boraman. Stoykam tushib ketayotgan vaziyatlarga qo'lda kam ishlasam qaysidir musobaqalarimda kickboksingga boraman. Sizni savolingizga keladigan bo'lsak, iminda MMA murabbiysi yo'q. Sabab degan joyi yana qo'shimcha qilib ketaman. Bilmayman. Balki men juda yomon shaxsdirman, qaysidir jihatdan, yo faqat menda shunaqami bilmayman. Yoki sportchilar boshidan o'tkazgan bo'lsa biladi. Qaysidir zalga borsang, hamma joyda o'zini ko'rsatgisi keladi. Professional yoki bir yaxshi formadagi odam bo'lsa, qandaydir travma yetkazishga harakat qiladi. Juda ko'p bo'ladi unaqa vaziyat. Bunaqa narsani bitta zalda ko'rmadim, ya'ni fight bazada. Lekin mana Yangi yo'lga yaqin turaman, borgim keladi misol. Yangi yo'lda Fattoh akaning zallari bor, Jasur Anarboyevning zallari bor boshqa tumanlardagi zallar borib zibor qilgim keladi, travma yetkazishga harakat qiladi yoki atrofdagilarni oldida o'zini ko'rsatishga harakat qiladi. O'shaning uchun o'zimiz tarafda yengilgina trenirovka qilaman. Imkon vaziyat bo'lganda zborga fight bazaga kelaman shaharga. Shunaqa. Demak, samouchka deb aytsak bo'ladi sizni. Ya'ni o'zini ustozsiz yasagan jangchi. Bilmadim, atayingiz kelsa to'g'ri. Men Yaxshi. lekin shunaqaman deb gapirsam bu xunuk bo'ladi. O'zimga pasaylab qilmayman u narsani. O'zi juda ko'p moliyaviy yordam evaziga keladi MMA sportchilarini muvaffaqiyatlari. Ya'ni kimdir bo'lishi kerak. Sen trenirovkani bos. Men puldan yordam qilaman. Qolganini o'ylama deb xotirjam qilib o'sha yigitlarni 16-17 yoshidan boshlaydi qo'llab-quvvatlashi. Bu juda ko'plab sportchilarimizda bor. Yo oilasi, yoki akasi, yoki amakisi, yo tog'asi, yo tanishi. Baribir ozgina moliyaviy qo'llab-quvvatlash bo'lishi shart. Bu narsani Jaskokovich, Shohasan Mirzamatov, juda ko'plab bizni MMA jangchilarimizga berganman bu savol va ularni hammasi xuddi shu javobni bergan. Albatta, bu siz qo'llab-quvvatlashsiz bo'lmaydi, chunki O'zbekistonda MMA jangchisi o'zi ishlab topib, pul topib, o'zini xarajatini oqlay olmaydi deb. Bu fakt. Sizda o'sha aynan shu 17-18 yosh paytingizga to'lganda, o'sha jangliga kirib kelayotgan paytingizda hech kim yo'q edi orqangizda. Va siz buni hype orqali to'ldirishga harakat qildingiz. Trash talk, TikTok'dagi trash talk'lar, keskin fikr bildirish, vizifla tashlash, o'sha payt ichingizdan noto'g'ri qilyapman degan fikr bormidi? Yo bu o'yin qoidasini birinchi bosqichimidi? Qo'pol qilib aytsa, jinoyat turlarini sanab ketmoqchiman, lekin bir jinoyat qilmayapman, noo'rin yo bir noto'g'ri ish qilmayapman. Endi hype, show bu. Hype show deganda men nimani tushunaman? Ikkita davlatni muxlislarini ko'tarish va qiziqishini oshirish. Yomon, Misol buni uchun yomon deb hisoblamayman. da, yo'q. Savolingizga to'xtalyapman, endi uzoqroqdan olib kelib Ha. batafsil. Buni hisobiga qarabsizki, boshqa davlat kuzatuvchilari, o'zim kuzatuvchilarim juda ham mandaman. Kerak bo'lsa po faktu sportlashaman. Uncha muncha O'zbekistondagi sportchilarni
ijtimoiy tarmoqdagi aktiv holatidan ko'ra maniki yaxshi. Balki kuchli uchtalikka, balki kuchli beshtalikka kirarman. Endi olimpiyski chempionlar yoki UFC jangchilarini ijtimoiy tarmoqdagi holatlariga kelib, men ularga tenglasholmayman. Ular olimpiyski chempion, UFC jangchilari, lekin ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilari soni bo'yicha keladigan bo'lsak, aktiv holatiga keladigan bo'lsak, unchamunchasinikidan yaxshi. Qarabsizki, reklama holatlari yaxshi bo'ladi u payt. Yo'q, orqaga qaytamiz. Siz tushunmadingiz. Bu siz o'sha TikTokdagi davringizga kelyapmiz biz. Yillar bilan baxtli. TikTokdan boshqadan u paytda pul topdim. Yo'q, gap pul haqida bo'lmayapti bu yerda. Siz savolimni tushunmadingiz. Men yana qaytadan beraman. Savol shundan iborat, siz mashhur bo'lish uchun ikkita yo'l bor. Sizga kimdir homiylik qiladi. Endi ikkita yo'l demaylik, ikkita men ko'rgan yaxshi yo'l. Moliyaviy qo'llab-quvvatlaydigan bir odam, uni yordamida mashg'ulotlarni o'tkazib, jangda o'tkazib, musobaqalarga borib, rekord yig'ib turib ko'tarilish bor. Va agar bunday imkoniyat boshqa odamda bo'lmaydigan bo'lsa, bu ikkinchi yo'l bor. Show hype orqali auditoriyaga o'zini tanitish va jangga kirib borish. Ikkalasi ham bo'lgan. Menda o'sish jarayoni sekinastalik bilan zina-zina bo'ldi deb hisoblamayman. Ya'ni qaysi ma'noda? Men oddiy TikTokga videolarni olib, oddiy o'sha maqsad bir marta yutaman, yutqizaman, setkaga chiqib kelish degan narsa bo'lgan. Lekin shunaqa bo'ldi. Shunaqa bo'lgan. Bir marta urishish o'zi maqsad. Bolalikda maqsad shu setkaga chiqsam degan narsa bo'lgan xolos. Chunki biz endi qishloqda o'z setkaga chiqib kelish degan narsa u avtoritet. Mana shu yerga birinchi jangingizni qo'yib ketamiz. Bu birinchi jang, u sizlar ko'rgan birinchi jang. Endi Qirg'izistonda lyubitelskiy janglar, musobaqalar bo'lgan-ku. Erkibulan bilan jang bo'lgan. U paytgacha Mixailovkada ishlab yurganmiz. Bu yerda bir yerda mahallada obyomlar ishlar bo'lsa, o'sha g'ish quyishga o'xshash narsalar bo'lsa, yana yetmay qolsa uydagilar endi xususiy tadbirkor bo'lgan-ku, o'ziga yarasha ozgina ajratgan joylari bo'lgan. Buni shundoq olib qaraydigan bo'lsak, shu Erkibulan bilan jang bunaqasi o'sishga sabab bo'lgan. Reklamalar ham juda ham oshib ketgan. Nima deydi? Shartnomalar bo'lgan, u yer bilan, bu yer bilan o'sha reklama borasida. O'shandan beri o'zim ta'minlaydigan narsa reklama internetda. Va u paytgacha esa aytganingizda o'sha mehnat, uydagilarni poddeshkasi. Ha, demak, TikTok umuman daromad keltirmagan. O'rtada bir battle o'ynab ko'rganmiz. Endi hozir TikTok jinni bozor bo'lib ketganda bemalol ayta olaman. Sababi anaqa shart bir-biriga qiziqtirib shart berish yutargan bo'lsak, buni kiyimini yechib tashlaymiz yoki sochini kalga oldiramiz yoki qoshini oldiramiz, juda xunuk narsa. Bir kuni meni ichki ishlarga chaqirganda ichki ishlar xodimiga savol berdim. Nega dedim, meni mana shu ba'zi vaziyatlarimni chaqiryapsizlar-da, lekin mana millat shaniga minus qo'yinadigan narsalar, ikki yechintirgan, qoshini oldirgan yoki jinnilik qilganlarga qo'pol qilib aytsa anaqa ishoning, endi ovqatlangan bo'lsangiz balki ko'nglingiz ko'tarilishi mumkin. Hojatxonaga kallasini tiqib shart qilganlar borda, ularga chora yo'qmi desam, ular o'zi shunaqada. Men hayronman, umid qilamanki vaqti kelib turib ularga ham chora ko'rilar. Ularni ko'rgandan keyin TikTokga qiziqish ham qolmadi. Umuman TikTok auditoriyasi sekin-sekin esdan chiqaryapti desa ham bo'ladi men. Lekin vaqtida TikTokda aktiv bo'lganman, har xil videolar qo'yganman. Demak, o'sha aktivlik paytingizda parallel ravishda mardikor bozorga chiqib ishlagansiz. Shunaqa desa ham bo'ladi. TikTokda ozgina daromad bo'lgan o'sha paytda, lekin unaqa katta emas. TikTokdan hozirgi jarayonimda endi tushunaman, bilaman, yorvorsa bo'ladi, daromadni zo'r qilsa bo'ladi. Prosta men xohlamayman. TikTok auditoriyasi da yosh bolalar, yoshlar juda ko'p deb o'ylayman. Nimaga? Prosta tak kirasan, chiroyli suhbatlashib o'tirasan, so'kinib yozaveradiganlar juda ko'p, men hayron qolaman. Eng yaxshi ko'radigan auditoriya ham bor, YouTube auditoriyasi. Unaqa negativlar ham ko'p emas. Saviyali. Saviyali. Facebook bilan YouTube auditoriyasi. Odilxon Kamalovni Erkabulan bilan jangidan avvalgi holati va jangda g'alaba qozonib qaytib kelgan holatidan keyin kim asl yuzini ko'rsatdi sizga? Yoki kimni yangi yuzini ko'rdingiz? Ha, ikkinchi savol esa haqiqatga yaqinroq. Endi u paytda 19 yo'q. Demak, bo'lsa 21 yosh paytim bo'lgan ekan. O'sha Erkabulan bilan birinchi jangda bilmadim. Do'stlar, boshqalar ko'paygan, o'sha mahalladan ham juda ko'pchilik kutib olishga chiqqan. Bu narsani, bu savolingizga javob berishim uchun men Erkabulan bilan ikkinchi jangdan keyingi vaziyatda aytishim kerak-da. Birinchi jangdan keyin, g'alabadan keyin, конечно, odamlar
ot atrofinga yig'ilishni boshlaydi, qo'llab-quvvatlashni boshlaydi. Bu narsa tabiiy, bu bo'yicha bir aniq bir fikr bildira olmayman sizga. Siz insonlarni nimasiga qarab filtrlaysiz? Ya'ni yaqin olasiz, uzoqroq ushlaysiz, distansiya saqlaysiz, nimasiga qarab? Wow, zo'r savol. Ota-onasini hurmat qilishiga qarab. Agar juda ham o'sha odamga qiziqishni boshlasam, endi bo'ladi, endi qo'pol qilib aytsam, aytib ketmasak bo'lmaydi, biror bir qiz bilan tanishib yo suhbatlashib shunaqa narsa bo'lsa, ota-onasi haqida so'rayman. Ota-onasini qanchalik yaxshi ko'rishi, ming bor uzru, qitiqlab ko'raman. O'sha otasi, onasi haqida sal nojo'ya fikr. Agar menga nisbatan juda ham bir salbiy fikrlarni gapirib, ota-onasini ko'taradigan bo'lsa, u odamga yaqinlashishga harakat qilaman imkon qadar. Yaxshi lifhak. Zo'r lifhak. Juda zo'r lifhak. O'sha odamni yaxshi yomonligini, odamni yaxshi yomonligini shu ota-onasini hurmat qilishiga qarab. Ota-onasini hurmat qilmadimi, u odam bo'ldi, bir tiyinga qimmat. Uzr ming bor. Xohlaganinglarcha hayt yozinglar. Hayt masalasiga kelamiz. Odilxon, birinchi g'alaba Erkin bilan jang. Bu karyeringizdagi eng pikimidi? Karyeringizda bu g'alaba va undan keyingi voqealar. Odamlarni ko'zi bilan olib qaraydigan bo'lsak, undan keyin Kamil bilan bo'lgan jang ham juda ko'p. Kamil bilan jangga kelamiz. Yo'q. Yo'q, aytayapman, davom ettirib. Odamlarni ko'zi bilan olib qaraydigan bo'lsak, endi aktivlik darajasi, nima desa bo'ladi, ijtimoiy tarmoqdagi temalarga sabab bo'lishi birinchi jangdan ham ko'proq bo'lgan Kamil bilan. Lekin Kamil bilan jang, siz Odilxon Kamalov bo'ludingiz. Bunda siz Odilxon Kamalov bo'lgansiz birinchi g'alabada. Ha. Siz bunaqa savol bermadingiz-ku, piki o'shamidi deb. Karyeringizdagi piki o'shamidi? O'sha g'alaba. Qaysidir jihatdan ha, qaysidir jihatdan yo'q. O'sha pikdan qanaqa foydalandingiz? Pikdan ikki xil foydalanish mumkin. Muvaffaqiyatni davom ettirib, yangi darajaga chiqish mumkin yoki dunoga pastga qulash mumkin. Siz qaysi tomonga qarab yurdingiz? Allohga tavakkal qilib chiqdik. Men havaskor edim. Juda ham bir jismoniy holatimga uverim emasdim. Xudoyimga ishonib, bexudo yutamiz xudo xolasa deb turib, chin ko'ngildan xohlab, Bobur Qurbonov bor, Qashqadaryolik MMA jangchisi, jangchining yuragi ko'p narsaga qodir deydi. Xudoyimga ishonib jangga chiqamiz, lekin bunda o'ylab qarasa, ishonasizmi, 99% odam. Uverim aytaman. Erkin bilan hozir yeb tashlaydi buni degan, chunki mengacha ham uni 6-7 ta janglari faqat nokaut bilan birinchi jangda yakunlangan. И o'sha jangni ko'rsam o'zim ham hayron qolaman undan ko'targan zarbalarimi. Juda kuchli, kuchli zarbalar. Lekin bitta game plan bo'lgan, uni 1-2 raund charchatib, 3 raundda harakat qilamiz degan. O'xshagan. U tarafdan kibr, o'sha raqibni mensimaslik nimalarga olib kelishi dars bo'lsin sizlarga. Men tarafdan o'sha odamni o'ziga bo'lgan ishonchi nimalarga qodirligi dars bo'lsin. Endi maqsad ham hozir odamlarga nimadir berishku. Albatta. Endi boshimizdan kechirganlarimizni aytamiz. Men demoqchi bo'lganim, jismoniy holatdan u kuchli deb o'ylaganim, lekin odamni ichki dunyosi, odamni yuragi ko'p narsadan ko'ra ustunroq ekan. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BMB, Zamin Qurilish, Epa, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Erkin Bolan bilan ikkinchi jang, o'zi Erkin Bolan sizni bilan jang, ikkita jang karyeringizdagi ikki tomonga burilishni belgilab berdi-da. G'alaba tepaga ko'targan bo'lsa, Erkin Bolan bilan jangdan keyingi aytilgan gaplar men bo'lib ketdi baribir. Bu erinmagan odam borki bundan foydalandi. Albatta qaysidir videoni qo'yadi, orqasidan sizni qo'yib yuboradi. Bitta narsa aytaman. Alloh guvoh. Sizlarga yolg'on,
Allah geçin, bir gün aldın atrevenini buldum. Cüde kop endi. Cüde kop, mayla. Bu narsa öz yo'liga, mayla. Bu memle biraz tarqadi. Hozir boshqa qahramonlar bor ijtimoiy tarmoqda. Negatif bir-biriga bermay ketayotgan. Xafa bo'ldingizmi shundan? Boshidan to'xtalikda i oxirida xulosam aytaman. Jismoniy holatdan zo'r edim. Bu jangda men yib tashiman degan nastroy bilan trenirovka qildim boshqa chunki. Lekin aslida Kamil bilan jangga raskrutka bo'layotgandi. Kamil bilan face to face bo'ldi, Kamil bilan jang bo'ladi, boshqa bo'ladi. Kamil bilan jang bo'lishi kerak. 2 hafta qolganda Octagon liga telefon qilyapti-da. Kamil o'tkazib beryapti, sen bilan ushmayapti. Kamil bilan u paytda salomaligim bor edi. Yaqin-yaqinda dushmanchilik bo'lib ketdi, realni. U paytda salomalik bor edi. Uncha-muncha shoular ham ba'zan kelishilib, kursga qo'yilib qilingan vaziyatlar bo'lgan Kamil bilan o'sha paytda. Lekin hozir emas. Keyin Kamilga aytibman, "Nega o'tkaz qilyapsan? Shuncha tayyorgarlik qildik-ku, boshqa qildik-ku. Odil men o'tkaz bermadim. O'zing uchun bilib qo'y" dedi bu. Erkibulanga to'g'irlayapti seni. Ancha paytdan beri bu ligani plani. Qara, lekin o'zing bilan boshqa narsa ayta olmayman senga dedi. Revanch desa, misol uchun 2 oy oldin, 3 oy oldin aytilsa, tayyorgarlik bo'ladi. O'shanga nisbatan nima deydi? Reja tuziladi, o'rganiladi. Xuddi shunday, xuddi shunga o'xshash narsa. 2 hafta qolganda uje tomdan tarasha tushganda, 2 hafta bu kam muddatda sportchiga nisbatan. Juda o'yladim. Bu asosiy daromad baribir jangdan keladigan daromadga ham qaraymiz misol uchun. Ozgina bir qarzlar bordi, boshqa bordi, mana shu jang uchun deb turib baribir ishlar to'xtab, kontentlar qilish to'xtab, kontent bo'lmagandan keyin aktiv bo'lmaysiz, aktiv bo'lmasangiz reklamalar bo'lmaydi. Ko'p narsalar to'xtab turgan vaziyatda. Bu jihati ham bor. Yana ligani berayotgan ishonchi, boshqa qabul qildim o'sha jangni 2 hafta qolganda. Bordik, gasnitsadamiz, ovqatlanib bo'ldik. Bir payt mazam bo'lmayapti. Yonimdagi bolalarga aytdim oshxonada, "Mendan xabar olinglar, tepaga chiqib ketyapman, chota ko'nglim aynayapti" dedim. Juda ham ko'p ustam o'sha anaqadan keyin, nima? Vastanovleniyadan keyin. U vastanovleniyaning aloqasi yo'q, faqat qon uzilib turadigan narsa yuborganmiz xolos. U odam atravleniya qilib qo'ymaydi, qo'pol qilib aytsa. Hamza Chapanov ushish kerak edi men bilan bitta kartda, uni raqibi o'tkazib bo'ldi. Bizi chempion Octagon ligadagi Islom Baltayevni jangi Kerim Daidovga qarshi ushish kerak edi, uni jangi o'tkazib bo'ldi. 3-tami jang o'tkazib bo'ldi. I ofshi bir 8-tami odam o'sha mehmonxonada atravleniya bo'ldi. O'sha jangda o'tkaz qilishdi, men lekin o'tkaz qila olmasdim, sababi meni orqamdan kelgan odamlar bor edi. Bu asosiy jang edi bu. Asosiy jang edi. Men qilib bo'lmasdi, lekin kursga qo'yib qo'ydim degani mana shunaqa bo'lyapti, mazam yo'q deb. Keyin jangdan oldin уже miyga ketib bo'ldi, bo'ldi уже birinchi raundda meni bu holatimga уже qo'loyoq qaltirayotgan payt, уже oyoqda tura olmaydigan vaziyat. Jangdan oldin, ozgina oldin. Lekin 3 raund ushibman. 3 raund ushib, tengma-teng yana ozgina harakat qilganimda ochkolar hisobiga yutib ham qo'yaman ekan. O'zi teng jang bo'ldi, unga berib yuborishdi. To'g'risida. O'shandan keyin aytdim, bor narsani sizlarga yolg'on, Alloh kechin dedim. Haligacha o'ylanaman. Qayer kulguli edi bu gapni. Sizlarga yolg'on, Alloh kechin. Allohning nomi bilan aytayotgan gapim odamlarning kulgisiga sabab bo'ldimi? 8-mart nimaga u gapni gapirdim? 10-mart kuni urushgan bo'lsak, kechishdan oldin onamga aytdim, "Ona, mana shu jangimni sizning bayramingizga bag'ishlayman" deb. Chunki men onamni juda yaxshi ko'raman. Kim nima desa desin. Qolganlardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'raman deb o'ylayman. O'shaning uchun ona bayramingiz bilan tabriklayman degan ma'noda. Non kabobdagi akalarimga rahmat dedim o'sha vaziyatda. Endi burnim singanda, boshqada, undan oldingi yutqizgan vaziyatlarda har xil vaziyatda u odam men bilan bo'lgan. Har doim yonimda ketmagan. O'sha non kabob rahbari Botir aka. Endi nima negativlari yoki bir kelib ketadigan odamlarga rahmat deyman. O'zim yaqinlarimga rahmat deyman. Mana shu narsalar menga sabab bo'lib ketdi, lekin haligacha o'zimga savol beraman. Sizlarga yolg'on, Alloh kechin degan gapni nimasi bunaqa kulgili bo'ldi? Vaqt keladi, o'sha qiyomatda. Endi men nimadir endi diniy yondashmoqchi emasman, lekin o'lim haq. Bir kun kelib bilishimiz bo'yicha savol-javob bo'ladi. O'sha paytda o'sha odamlarga hammasiga kerak bo'lsa savol beraman. Nima uchun kulgansan? Men nima qildim o'sha vaziyatda? Hammasidan hali so'rab olish bo'ladi. Bu hayotda bo'lmasa, u hayotda. Bu hayotda so'rab olganim nima bo'ldi? Ana shu yutqizganimda kulganlarni hammasini jangda g'alabadan keyin ko'mib tashladim. Siz
Simirdim o'shandanki. Xullas shunaqa gaplar. Xo'p, Erka bolam bilan birinchi jangda necha pul gonorar olgansiz jangdan? $700. $700. $700. Ha? İkinci jangdagi chunki 300 plus 300 ida $600 gonorar olishim kerak edi. $100 chiroyli jang uchun bonus kelib bergan $700 olganman. Hamma uni bir 5-6 ming deb o'ylagan bo'lsa kerak. Undan ham ko'p deb o'ylaydi. Lekin unaqa emas. Erka bolam bilan ikkinchi jang. Gonorariz qancha bo'ldi? İkinci jangda $2000 bo'ldi. Erka bolam bilan ikkinchi jangda. Chunki 2000 plus 2000 edi. Hali ham men yaxshiroq pul olaman. Qolganlarga nisbatan. Medium bo'lgani uchun. Showman bo'lganingiz uchun. 2 plus 2 berish kerak edi. Endi g'alaba bo'lmadi-ku endi. Chiqqanim o'ziga berishlik. Octagon Liga'ga juda ko'p obrashenya qilasiz. Bu bir marta emas, bir necha marta bo'lgan. Ya'ni Octagon Liga'ni munosabatiga nisbatan keskin fikrlar bo'ladi tez-tez. Lekin baribir yana Octagon'da jang qilaverasiz. Endi bu ham shouni qoidasidan birimi yo emotsiyami? To'g'risini aytaman, endi ochiq gapirgim kelyapti chunki meni birov boylab turgani yo'q, boshqa. To'g'ri, endi har intervyuimdan keyin javob beradigan joylarim bo'ladi, lekin bunisiga ham aytaman. To'g'risini aytsam, boshqa joylarda urushgim keladi. Sababi bizda juda ko'p. Misol uchun qirg'izistonlik Marcel Nurlanbek ulu bor. Misol uchun Octagon Ligada ham, Hype'da ham, Nayza'da ham xohlagan joyda urushadi, erkin agent. Bizda Bobur Abdulazizov bor, Gorilla. U ham xohlagan joyda jang qiladi. Tez-tez jang bo'lgandan keyin tez-tez tushum bo'ladi. Tez-tez vitaminizatsiya qila olasiz, boshqa qila olasiz. Octagon Ligani shu minus tarafi bor. 2 oyda bir, 3 oyda bir, 2 oy emas. 3 oy yoki 4 oyda bir jang ola olasiz. O'shaning uchun juda ko'p ketishga harakat qilaman, lekin keta olmasligimga sabab bu yerga meni olib chiqqan odamlar bor. Farviz Abdumavlonov, Azam aka bor, ularda akasi. Octagon Ligani yarim aksiyasi bizni O'zbekistondagi odamlarga tegishlidi. O'shaning uchun u odamlar yuziga oyoq qo'yib, u odamlar norozi qilib boshqa joyga ketib qolish sal xato bo'ladi. Boshqa joyda ushmadim ham-ku Octagon Ligadan boshqa. Qo'yishmaydi, bilmayman nimaga. U boshqa joyda ush bu yoqda tursin, boshqa ligani yoki bir boshqa turnirlarga borish yoki boshqa bir brenddagi kiyimlar kiyishgacha aralashadi hayotimga qandaydir. Mana sekin-sekin endi huquqlarimizni bilib boryapmiz. Endi Octagon Liga bilan suhbatlashadigan bo'lsam, to'g'ri, sizlar meni olib chiqdinglar, ko'tarilishimga, ijtimoiy tarmog'im zo'r bo'lishiga sababchi bo'ldinglar, lekin Octagon Ligani ham tanilishiga men sabab bo'ldim. Ha, nima muammo deb yuzma-yuz gaplashaman deb niyat qilganman mana shu Kamil bilan jangdan keyin. Xo'p, Kamil bilan Toshkentdagi jang juda ko'p muhokamalarga sabab bo'lgan jang. Kimdir sizni yutdi dedi, kimdir hakamni to'g'ri qaror qabul qildi dedi, yana kimdir jang bo'lmadi deb hisoblash kerak dedi. O'zi aslida qoida bo'yicha siz g'alaba qozonishingiz kerak emasmidi o'sha vaziyatda? U jangni davom ettira olmadi. Reglament bo'yicha sizga g'alaba berilishi kerak emasmidi o'sha vaziyatda? Bitta gaplar bor, ko'pchilik eshitgan. O'zbek o'zbekni poddershka qilmaydi, birlashmaydi degan gap bor, lekin o'zbek birlashganini men o'shanda ko'rganman. Qaysi ma'noda? Sobiq UFC jangchisi Mahmud Murodov, Zarrux Adashev, Shohasan Mirzamatov, Bobur Qurbonov judayam ko'pchilik o'sha paytda nomlar chiqqan. Juda katta nomlar Odilxon yutgandi deb chiqdi. Men judayam xursandman. U men yutdim deb hisoblashim boshqa shart emas. U 36 million o'zbekistonliklar, boshqa davlatdagilar hamma ko'ribdi-ku nima bo'lganini. Juda o'sha ONE FC larda murabbiylik qiladigan, sudyalik qiladigan sudyalar aytdi. Oddiy misol o'sha Conor McGregor bilan Dustin Poirier urushayotganda ham Conor oyog'i qayrilib ketdi misol uchun. Liga nima dedi? Shu vaziyatda birinchi raundni o'rtasida bo'lgani uchun mana shunaqa travma bo'lib qolgani uchun nestayavshimsa bo'ldi dedi. Lekin tangani ikkinchi tarafi ham bor. Xo'p, shunaqa bo'ldi ham deylik. Raqib jamoa oq sochiq otdida. O'shani videosi haligacha profilimda turibdi. Shuni qo'yib ketamiz shu yerga. Haligacha profilimda turibdi. Shunda tushadigan bo'lsangiz yoki intervyudan keyin balki sizga tashlab beraman. Oq sochiq bu mag'lubiyat deganiku yoki bir o'sha vaziyatda o'zida yangicha bir qoidalar kiritilib ketiladimi? Men haligacha savol beraman. Yo'q. Men g'alaba qozongandim deb o'ylayman. Shunaqa. Bilmadim, nima uchun berilmagani boshqasi u menga qorong'u narsa. Lekin men o'sha jangda g'alaba qozongandim. Sizni obrazingiz Joker obraziga o'xshab qolmayaptimi borgan sari MMA'da? Masalan? Masalan, ya'ni siz Jokersiz,
va albatta sizni sizga qarshi yo Batman yo Superman kimdir chiqishi kerak va siz salbiy obrazda shouni qizdirib berasiz yaxshi qahramonga qarshi jangda va u siz bilan jang orqali yana ham mashhur bo'lib ketadi ijobiy kommentariyalar ijobiy fikr uyg'onadi sizni yengani uchun va siz Jokerga aylanib qolmayapsizmi borgan sari ajoyib savol endi xoh men o'ylayman siz ham Batman bo'lishni xohlaysiz siz ham qo'llab-quvvatlashligini duo qilamiz olg'a deyishini xohlaysiz negativdan ko'ra kimdir qaysidir holatimni Konorga o'xshatadi kimdir yana kimgadir o'xshatadi yo'q men Odilxonman bo'ldi meni o'zimni yo'nalishim bor hech kim hech qachon kimgadir taqlid ham qilmaganman i bundan keyin ham menimcha taqlid qilmasam kerak demoqchi bo'lganim savolingizni tushundim juda yaxshi hozir misol uchun kimdir ko'tarilgisi kelsa boshqa qilsa hayb qilsam shou qilsam degan narsa bo'lib qolganda odamlarda bu narsa bu fikr paydo bo'lishi uchun xalqda qaysidir ma'noda men ham aybdorman menda nimadir o'xshab ketgandir menda misol uchun o'sha oktagonliga sabab bo'lib boshqa sabab bo'lib turib meni o'sha boshidagi shoularim taniqli bo'lishga sababchi bo'lgandir lekin vaqt orqaga qaytganda mana shunaqa taniqli bo'lishimni bilsam ham unaqa shoular har xil hayblar qilmagan bo'lardim boshida maqsadim shu hayb qilib salbiy obrazda o'sha aytganingizdek o'sha xuddi nima deydi jokerga o'xshab gavdalanib endi odamlarni negadir fikriga e'tibor bermay shunaqa narsa bo'lgan qaysidir ma'noda lekin hozir eslasam to'g'risi afsuslanaman odam mehnat qilsa ham o'sha uruvingga chiqar ekan sekin astalik bilan to'g'rilaymiz men misol uchun 23ga kirdim hali butun hayotim oldinda deb hisoblayman odamlarga faqat g'alaba kerak bizni o'zbek xalqiga balki boshqa joyda ham g'alaba qozonsang bo'ldi bitta yaxshi qoida bor g'olib muhokama qilinmaydi degan misol real madrid yutganda boshqada var bilan sotib oldi deydi boshqa deydi bunaqa vaziyat bo'ldi deydi lekin Xayrulla Hamidov aytadi g'olib muhokama qilinmaydi deydi xuddi shunga o'xshab g'olib bo'lib turaveraylik manimcha yaxshi obrazda gavdalanamiz qo'rqmaysizmi karyeringiz oxirigacha joker bo'lib qolishdan bitta narsa 8 milliard odam bor yer yuzasida 8 milliard odam hammasi yomon ko'rsin hammasi kerak bo'lsin meni yaxshi ko'radigan yaxshi komment yozadigan qo'llaydiganlar rosa ko'p boringlarga shukur sizlarga behurmatsizlik bo'lmasin butun dunyo yomon ko'rgan taqdirda ham ota onam yaxshi ko'rib tursa bo'ldi menga umuman qiziqmas demak siz joker obrazini qabul qilib bo'lgansiz ichingizdan bu gapdan qabul qilib bo'lganman lekin yaxshi obrazda gavdalanishni istayman shuning uchun mehnat qilyapman ijtimoiy tarmoqda oldingidaqa bir shoular qilish oldingidaqa mana endi meni qanchalik kuzatasiz buni menga qorong'uyu lekin mana oxirgi bir yilni ichida oldingidaqa bir shou yoki har xil gaplar tortishib ketishlar unaqa narsa yo'q bu isbot o'sha yaxshi tarafga o'zgarayotganimiz bilan olimpiyskiy chempionlarni ko'ryapmiz katta katta chempionlarni qanaqa el suyayotganini biz ham o'shalarga havas qilamiz конечно maqsad faqat pul topish faqat temada bo'lish emasku yaxshi obraz bilan ham gavdalanish kerak deb o'ylayman siz o'zi hayotda yaxshi insonsiz ko'ngli ochiq mehribon ota onasiga g'amxo'r mana hayotdagi obrazingiz bilan oktagondagi umuman oktagonlik emas o'zi bu mana shu industriyadagi obrazingiz juda keskin farq qiladi bir biridan xuddi shunday bu boshqa boshqa odamlar qaysi birida yashash qiyinroq oktagonda o'zimni tutishim chista emotsiya odam o'zini o'zi jangga tayyorlab olmasa o'sha jarayonga o'zi tushmasa u qiyin misol спокойно bo'lishni mana emilyankalarga o'xshab спокойно chiqishni umuman tasavvur qilolmayman qandaydir odam bilmayman shunaqaman jangga chiqib kelayotgan vaziyatda уже g'oyibidan qandaydir kuch keladi qandaydir bir emotsiya keladi raqibimga shu jihatdan ham qandaydir ruhiy bosim o'tkazishga harakat qilaman bilmadim u qaysi birida yashash qiyinroq degan narsani bilmadim lekin man kutaman oktagonda endi o'zim uchun endi kimdir hozir kommentda bu gapni nega aytadi muqaddas joy masjidda aytadi boshqa deydi u bu deydi lekin oktagonga men muqaddas ko'z bilan qarayman qandaydir u yerga hamma ham chiqolmaydi u yerga hamma ham yetolmaydi manaman degan zo'ri birinchi marta chiqsin yaqiniga kelsin oyog'i qaltirab qoladi men javob beraman mana shu narsaga любой sportsmendan ko'pchilikdan so'raganman oktagonda o'zingizni qanaqa tutasiz deb chiqishimdan oldin ham yaxshi yaxshi odamlar bilan bitta davrada o'tiraman misol uchun treniровкаngizni misol 3 dan
birini ko'rsata olasiz oktagonni ichida, hammasini ko'rsata olmaysiz. Уже valna, atrof muhit, oktagonni ichiga tushganingizdan keyingi jarayon yer kuchingizni olib qo'yadi. Shuning uchun men sog'inib urushaman. И bitta qo'shimcha qilib ketay. Uzr ming bor, ozgina savolingiz oshib ketib qoldi. Savolimi javobmi? Yo'q, javobim, meni javobim, savolingizga javobim oshib ketib qoldi. Juda ko'p misollar keltirishim mumkin, misol uchun Toni Fergusonni, misol Dustin Poirierni, yoki o'zimizdan ham misol uchun misol keltirishim mumkin. Bir marta yutqizdingmi bo'ldi, to'xta, stopingni bil. Bir marta yutqizdingmi? Yarim yil yoki 4-5 oy, balki undan ko'proq odam nima deydi, o'ziga kelib olish kerak. Bitta mag'lubiyatdan keyin, yo men sraz to'g'irlashim kerak, sraz g'alaba qozonishim kerak deb, uje bitta yutqizganingizdan keyin uje qandaydir ruhiy jihatdan ham orqaga qaytish bo'lib qoladi. Yoki qandaydir psixologiyangizda minus bo'ladi. Po fakto yutqizishingiz uchun 90% keyinchangda. O'shaning uchun oktagonni sog'inib, xatolarni ustida ishlab, sal miyani joy-joyiga qo'yib, undan Toni Fergyuson yaqqol misol bu narsaga. Bitta Justin Gaethje'dan yutqizdi, ketma-ket 7 ta mag'lubiyatli seriyada ketyapti. O'shaning uchun bitta mag'lubiyatdan keyin to'xtang. To'xtab, ustida ishlab, jangni sog'inib, keyin chiqib qaytish mumkin. Bu qo'shimcha lifehack deymizmi? Yosh sportchilarimizga qo'llanadi. Xuddi shunday. Xo'p, Kamil Karatay bilan sizni audiolaringiz. Aka, buncha pul, bunaqa qilib bering, bunaqa qilib bering. Shuni izohlab bera olasizmi? Iloji boricha qisqaroq. Chunki qancha uzun bo'lsa, odamlarga shuncha tushunarsiz bo'ladi. Bahonadagi kuyga ko'rinadi-da. To'g'ri, shuni aytmoqchimas edim, mana o'zingiz aytdingiz. Bu juda ko'plab savollarga bunga adashmasam, agar aytganingizdek, balki yaxshi kuzatmasmasiz, lekin kuzataman. Bir aniq izoh bermadingiz hech qayerda. Konkret mana bu deb mana shu mavzuni talashmadingiz. Men xohlardim shunga izoh berib o'tib ketishingiz. Izoh keltiradigan bo'lsangiz, u bahona bo'lib ko'rinadi, libo'y vaziyat. Misol uchun jangda yutqizganimda ham, misol uchun men atrolini bo'ldim, mazam bo'lmadi deganimda ham, misol uchun bahonadek ko'ringan, o'shaning uchun memlarga sabab ko'p ketib qoldi. Bitta misol keltiraman. Instagramda reels ko'rasizmi, misol uchun? Katta-katta odamlar, endi nom-nom aytmayman, o'shalarda qo'shiq aytganda qaqib chiqaraveryapti ovozini. Sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt. U juda oson narsa. Kamilni profiliga kirib qarasangiz, belgilab qo'ygan, misol uchun meni xuddi haligi bolachani ko'targanda qaqib rasmni qo'yib qo'yib, boshqa qilib u montajlarni yaxshi ko'radigan, любой tarafdan menga yaqinda bis deydi xalq tilida rep qo'shiq aytdi. Любой u shu taraflama u ijodkor. U любой joyda meni ovozlarim bor misol uchun. O'shalarda olib turib sun'iy intellekt yasab olish qiyin emas. Qani meni video bo'lishi kerak-ku misol uchun. Yoki bir yonma-yon turganimiz yo boshqa unaqa narsani ovozni tem bo'li ovoz temasida yasash umuman qiyin emas. Uni qilgan hazili seriozni bo'lib ketdi, aylanib ketdi. Oktagonligi menga bo'ydi bermagani uchun qarasa mana sotib olishga harakat qildi degan tema. Yaxshi narsa. Orada bitta odam garaj minusga kirdi o'sha vaziyatda. Siz minusga kirgizlik deb o'ylab qaytaga plusga ishladi deb o'ylayman. Chunki qancha odamlar meni yonimga olib chiqdi, men xursandman. Hammasi chizilganiday. U odamda aytgani bo'lmaydi. Xudoim yozib qo'ygani bo'ladi. Xo'p, Odilxon, siz o'zbek sportini qaysidir ma'noda o'gay o'g'lisiz desam xafa bo'lmaysizmi? Boshqacharoq nom berardim o'zimga postoyanno. Anaqa. O'zbek umuman sport olamidagi eng katta yetim bo'lsam kerak deb o'ylayman. Men yaxshiroq aytdimmi? Siz yaxshiroq aytdingiz, to'g'risi. Xo'p, siz o'gay o'g'limisiz o'zbek sportini? Ya'ni qaysi ma'noda? Sizni reputatsiyangiz. Bilmadim, men tepamda turib buniqi, buniqima deydigan bir jahlit bir murabbiy bo'lmagani uchunmi? Bitta narsa aytaman, o'sha negativlar, meni yomon ko'radigan odamlar ko'pligi haqida hozir savol berdingiz. Men bitta olib qaraydigan bo'lsak, Erki Bulan, Qozog'istonning eng mashhurlaridan, Kamil, Tojikistonning eng mashhurlaridan, Marsel, Qirg'izistonning eng mashhurlaridan. Bunaqa nomlar men bilan nima deydi? Bitta darajada raqiblar juda ko'p. Endi o'zbek, qozoq, qirg'iz, bratug'an deydi-ku, hammasi endi tili bir-biriga yaqin. O'shani tilida yozish muammo emas. Misol uchun ko'p yozadigan negativlar o'sha raqiblarim va muxlislar deb o'ylayman. Itayshi, ularga negativ yozadiganlar ham meni yaxshi ko'radigan odamlar. Meni yaqindan kuzatgan, bilgan odam. Gap negativ haqida emas, o'zbek auditoriyasining siz haqingizdagi fikri haqida. Endi o'zbek auditoriyasiga siz javob bera olmaysiz narsaga. Ya'ni qaysi ma'noda?
u yozayotgan menga negativ yozayotganlar, men o'ylayman, chunki o'zim ko'p guvohi bo'lganman. Negativ yozadi o'zbekchalab, sukadi, boshqa qiladi. Shunda profilga kirsam, yo Qirg'izistonda, yo Qozog'istonda bayroq turgan bo'ladi. O'sha yoki Tojikistonda. Ularni muxlislari menga negativ yozadi. 80%, 90% vaziyatda ularda muxlislari menga negativ yozganini ko'p bora guvohi bo'lganman. Meni yomon ko'radiganlarga keladigan bo'lsak, O'zbekistonni ichida yomon ko'radiganlarga keladigan bo'lsak, ular yomon tarafimizdagi memlarni, boshqalarni ko'p ko'rgandir. Men o'ylayman, boyagi fikrimdan qolaman. Biz o'zbekistonliklarga faqat g'alaba kerak. G'alaba qilib tur, chiroyli, chiroyli janglar qilib tur, menimcha negativ bo'lmasa kerak. U yog'ini o'shandan keyin ko'ramiz. O'g'il bolani omadi bilan o'ynashmaslik kerak degan atama juda mashhur bo'lib ketdi. Bu fraza omadsizni qanchalik yoningizda hozir? Men uchun omad ertalab ko'chaga chiqib ketayotganimda ota-onamni duo qilib chiqarishi. Omad deganda men faqat mana shu narsani tushunaman. Kimdir misol uchun ming bor uzr, endi diniy yondashuv endi kerak emas, lekin kimdir 5 vaqt namoz o'qiydi, boshqa qiladi yoki u tarafdan ham emas. Zo'r o'qiydi, zo'r hamma ishlarini joy-joyiga qo'yadi-yu, lekin bu yoqda ishlari yurishmaydi, kutgan natijasini bermaydi. Ba'zilar esa endi omadli deydi, buni ana 10 yillik, 100 yillik omadini bittada ishlatib qo'ydi deydi, boshqa deydi, Kamil menga nisbatan aytadi, seni ichingda jinning bor deydi, boshqa deydi. Yo'q, gap unda emas. Shu ota-ona zo'r duo qilib tursin, chiqib ketishingizdan oldin. Shu ota-onani rozi qilib qo'y. Hammasi ishoning o'z-o'zidan. Shunda joyiga tushib ketaveradi. Agar biror bir mamlakatga safarga chiqish shart bo'lsa, bitta sherik olish kerak bo'lsa, bu Erkabolan, Kamil yoki Marsel, qaysi birini tanlagan bo'lardingiz sherik sifatida safarga chiqishda? Erkabolan, Kamil, Marsel. Bittasini olib ketish mumkin safarga. Dam olish uchun ketayotgan bo'lsa. Yo'q, bu har xil qiyinchiliklarga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan. Bu safar oson bo'lmaydi. Dam olish emas, safar deyapman. Bitta savolingizga ikkita javob berib ketay. Dam olishga, mazza qilishga, o'ynash, kulishga ketayotgan bo'lardim bo'lsam, Kamil deb ketardim. Chunki kayfiyat ko'taradi, boshqa qiladi, bu. Lekin agar o'sha qiyinchiliklar, yo musofirchilik, yoki bir ma'lum bir maqsad uchun bo'ladigan bo'lsa, Marsel deb ketgan bo'lardim. Chunki Marsel bu 14-0. Marsel O'rta Osiyo sportida bu katta nom. 14-0 bu MMA'dagi rekord. Yo 14-0 yo 15-0. Kulachkalardagi janglarda olib qoladigan bo'lsak, 30-0 dan oshib ketadi. Men uchun misol uchun Marsel bilan jang qilish sharaf. Men undan cho'rni hayb qola olmayman, Kamilga o'xshab yoki Anvar motivatorimi degan bola bor. Qozog'istonlik endi siz aniq sportchilarni kuzatadigan odamsiz, shunaqa hayparjorlarni menimcha kuzatmasangiz kerak. Men ularga o'xshab hayb qola olmayman. Marsel bilan jang qilishni xohlayman. Yaqinda chaqiruv ham tashladim. 14-0 bu juda katta nom. Uncha-muncha o'zbek sportidagi katta nomlarda ham bunaqa natija yo'q. Demak, erkak bo'lgan mana safarga chiqmaysiz. Undan oladigan narsa yo'qdi. Hozir yarim chim bilan Marselga vizif ham ketdi. Men Marselga anchadan beri chaqiruv tashlayman. Liga ruxsat bersa jon deb jang qilgan bo'lardim. Hamma 14-0 bu yutish po faktu deydi, boshqa deydi, lekin u grappler. Mana misol uchun kurashaman parterda, o'sha asosan zahvat bilan yutaman. Ikkita parterchilar jangi bo'lar, lekin u stoykada ham yaxshi. Mana misol uchun stoykada agar rubka qilish kerak bo'lsa, uchgan bo'lardim Marsel bilan. Juda ham xoliman. Bu men uchun sharaf qandaydir. Balki bir 5 yildan beri 5 yildan keyin darajamiz umuman boshqa bo'lib ketar. U UFC'da bo'lar, boshqa bo'lar, lekin Marsel bilan jangni juda xohlagan bo'lardim. Men uchun bu narsa qiziq juda ham. Kamil Karate bilan Toshkentdagi jang uchun qancha gonorar olgansiz? 0 0 0 0 0 0. Hech qancha olmaganman. Rostdan aytaman, to'g'risini aytaman. Bir tiyin ham olmaganman. Chunki vazn qila olmadim. 1 kilogram atrofi yetmadi. Jangni atkaz qilamiz deyotganda videoga chiqdim. Men gonorar olmasam ham roziman. O'zi aslida 30%cha vez qila olmasa beriladi-ku raqibiga. Endi eshitgan bo'lsangiz kerak. Men gonorar olmasam ham roziman. Lekin shu bilan jang qilay. Ketmadi vez mendan. 68 kiloda o'xshasizlar deyildi, lekin
Men aytganimda 85-86'dan o'sha paytda 84'dan 83'u 700'dan qaynayat qilib kelib boshladim. Lekin 69'ga bo'lganda ketmadi tanamdan. Chunki men professional sportchi emasman, boshqa bular ham sabab bo'ladi. Men qila olmadim, to'g'ri, o'sha vis qila olmaganim uchun mana shu jang atkaz bo'lib ketmasin, gonorar olmasam ham mayli. Shu anaqa qilinglar, shu jangda ushlaylik dedim. Davay dedi liga, ligaga ham yoqib tushgan bu narsa. O'shaning uchun umuman jangdan gonorar kamilchi bilmadim buni. Yo'q, gonorar olgan. Albatta oladi. Nega olmaydi? Oladi. Oktagon bilan hamkorlikni to'xtatish payti kelib qolmadimi? Nima deb o'ylaysiz? Hozir eshitib, bundan avvalgi ham hozir efirga chiqmaslik kerak bo'lgan gaplarni eshitib, Oktagon liga bilan munosabatlaringiz haqida yetilib keldimi shu qaror Oktagon bilan xayrlashish? Men har kuni o'ylayman bu narsani. Lekin qaysidir ma'noda balki ular aytishi mumkin yoki ko'pchilik aytish, ba'zi odamlar aytishi mumkin, tuzuga yeb tuzloga tupurish deyishmi, boshqa deyishi mumkindir. Lekin уже 4 yil 5 yildan beri Oktagonda ichidaman. Ketish vaqti keldi deb o'ylayman. Lekin 5 ta jangga kontrakt qilganmiz. O'sha Kamil bilan bo'yda berilmadi. Men faxr bilan eslayman Oktagon ligadagilar nima deb o'ylasanglar o'ylanglar. O'sha jang berilmadi. Oktagon ligadan chiqib ketdim dedim. Misol martda chiqib ketgan bo'lsam, men bilan qayta noyabrda shartnoma qilishdi. Men agar jangni sotib olishga uringan odam bo'lsam yoki bir maraz yoki bir gapiga javob bera olmaydigan mana shunaqa bir yomon personaj bo'lsam, haqiqatda ham menga oldingidan ko'ra bir 10 barobar yaxshiroq taklif bilan shartnoma bilan chiqmasdi. Po faktu narsa. Keyin men chiqib ketdim, juda ko'p auditoriya ularni tark etdi. Men uveren aytaman, men mazza qilaman bori. Oktagon ligani kuzatadiganlarda 90%, 95% men o'ylayman. Endi maqtanish deyinglar, boshqa deyinglar, po faktu narsani aytaman. Kim nima desa desin, men uchun men orqamdan Oktagon ligani taniganlar juda ko'p. O'shaning uchun kuzatdim, zimdan kuzatdim Oktagon ligani YouTube'dagi o'sha efirlarini. 2000 ta, 2500 ta, borana 3000 ga chiqadi. Kamil bilan jangimizni nechta odam ko'rgan deb o'ylaysiz? YouTube'da o'zida, hali Zo'r TV'da efirda ketayotganini aytdi. 180 mingta jonli efirda. Ko'rgansiz. Chiqqanini ko'rgansiz. 180 ming каждому Erkibulan bilan ikkinchi jangim 200 mingdan ham oshdi. 200 mingdan oshib ketdi u. 200 mingdan ham oshib ketdi. Shaxsan men ham YouTube'da ko'rdim o'sha jangni. 2 ming ko'rilgan bilan 200 mingda farqi bormi ozgina bo'lsa? Albatta. Xuddi shunaqa ekan demoqchi bo'lganim, уже men ham pul topishim kerak, yaxshi-yaxshi moliyaviy jihatdan boshqa darajaga chiqishim kerak. 5 ta jangga kontrakt qilganmiz o'sha noyabrda. 2022 yilda 3 ta jang o'tdi. 2 ta jang qoldi. Po faktu yozilgan Kamil bilan revansh qoldi, Erkibulan bilan revansh qoldi. 5-chi jang Erkibulan bilan trilogiya bo'ladi. Toshkentda. Bilmayman qattaligini. Lekin Toshkentga Almatada xuddi shunday Almatada urushmoqchi emasman. Men to'g'risi juda ham xursand. Mana shu joyini qirqib alohida qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Kimdandir nimadir kutishmas. Men ota-onamdan duoni kutaman faqat, boshqa narsani kutmayman. Короче, Erkibulan bilan trilogiya jangiga chiqib kelyapman. Vis Arena to'lgan qozog'istonlik muxlislarga. Endi ko'zingiz tushib qolar, qatkadir. Shunday qatkadir, tushsangiz, shunaqasi fakyurlar keladi ko'rsatgan. Bu yoqqa qarab qarasak, bola so'kkan odamlar, boshqa qilgan. Davlaniya, bosim. Mani endi futbolda ham unaqa katta bosim men ko'zim bilan ko'rmaganman. Futbolda eng yaxshi kuzatuvchilardanman. Unaqa katta davleniyani to'g'risi ko'rmaganman. U narsa menga ta'sir qilmadi. Ko'p ko'p bo'lganman unaqa vaziyatda. Demoqchi bo'lganim, o'zimizda ham mana shunaqa narsani ko'rishni xohlardim. Erkak bo'lgan buni ko'rishni xohlardim. Men shaxs bo'lganim uchun emas. Qaysidir ma'noda o'zbek bo'lganim uchun o'zbekni qo'llashi qay darajada ekan. Men bitta narsani ko'rib, mazza qilaman. Anjonliklar keldi, anjonliklar keldi. Butun dunyo aytyapti o'sha narsani, olimpiadadagi narsalarda. Qani bir Erkibulan bilan jangda, ha, seni ko'rdik buni Qozog'istonda qanaqa hurmat qilishini. Qani bizda qanaqa bo'lar ekan deb turib, Erkibulan bilan qarshi jang agar Toshkentda bo'lsa, shuni ko'rgan bo'lardim. Blitz qismiga o'tamiz, intervyuni. Xo'p. Men qisqa savol beraman. Siz xohlagan qisqa, xohlagan uzun javob berasiz. Sizni tanlovingiz. Ketdik. Garderobingizdagi eng muhim narsa. Garderobimdagi eng muhim narsa bu lyubitelskiy karyeradagi o'sha Turonyak kurashidan yutib kelgan medallarim. Har ko'rganimda mazza qilaman. Tong nima bilan boshlanadi siz uchun?
ko'pincha yugurib kelishdan boshlanadi. Chunki testosteron baland bo'ladi, ertalab uni yugurib energiya bilan chiqarib olish kerak. Xo'p, kuningiz kim? Konor Makgregor. Siz tatib ko'rgan 3 ta eng zo'r taom. Qizartirib qovurilgan kartoshkani, ikkinchisi, keling, 5 barmoq. Yaxshi ko'raman 5 barmoqni. Uchinchisi tandir go'sht Qashqadaryoda qilinadi. O'zbek MMA olamidagi 3 ta eng zo'r jangchi barcha zamonlardagi. Birinchi o'rinda hammamiz uchun endi o'zbek MMA'si uchun afsona bo'lib qolgan odam Murod Akaxon Turayev. Ishoning, shu odam bilan hech bo'lmasa ko'rishish emas, hayotda uzoqdan ko'risham niyat bo'lgan. Bo'lmagan, hayotda uzoqdan ham ko'rmaganman. Boyagani 3 ta shaxs dedingiz-ku. Bu inson 4-chi shaxs. Ikkinchisi Ayubxon Kamolov, o'zbek MMA'sidagi eng katta legendalardan. Ko'pchilik aytadi, Odilxon Kamolov siz nima? Ayubxon Kamolov nevarasimiz yo o'g'limiz yo'q. U umuman boshqa. Shunchaki haqiqatan Ayubxon Kamolov afsona. Shunchaki o'sha inson afsona. Uchinchisi bu Bobur Qurbonov. Men akam yaqinim bo'lgani uchun emas, insoniylik jihatdan ko'p narsani o'rganganman odamdan. Bir oylik daromadingiz 5000 dollardan ko'pmi, kammi? Ko'p. 10 ming dollardan. Jang bo'lgan oylari, misol uchun 12 oyda qarang, to'xtatib ketay. Jang bo'layotgan oylari balki 20 mingdan ham ko'p bo'lishi mumkindir, lekin asosan 7-8 ming atrofi, balki 10 mingga ham chiqar oyiga. Va bu daromadni katta qismi ijtimoiy tarmoqlar orqali keladi. Ha, hamma qismi keladi ijtimoiy tarmoqlar. Insonlarda qadrlaydigan 3 ta xislatingiz. Ota-onasiga bo'lgan hurmati, uni duhi, ya'ni biror bir ishni boshladimi, qay darajada oxiriga yetadi, qilgan narsalarini ko'raman. Uchinchisi muomalasi. Juda yomon xislatingiz o'zingizni. Ko'pincha o'ylamay gapirib qo'yishim. O'ylamasdan, keldimi uje, endi og'ziga kelganini gapirish emas bu. Oxirini o'ylamasdan turib gapirish. Eng katta minusim bu. Ikkinchisi, tez ranjib qolaman, tez xafa bo'laman. Endi aqlli odamlar, kuchli odamlar distansiyani saqlab turib o'zini bilganini qilib, prosta muomalada bo'lar ekan, men yo'q bo'ldi, yig'ishtirib qo'ya qolaman. Bu yomon odat deb hisoblayman. Aslida ham shunaqa. Uchinchisi ishonuvchanligim. O'zbekistondagi 3 ta eng zo'r coach murabbiy. Birinchi o'rinda Dmitriy Xudzikov, ikkinchi o'rin Qashqadaryolik Muzaffar aka, Bobur Qurbonovning murabbiysi. Uchinchisi Ayubxon Kamolov. Nima muammolardan chalg'ishga yordam beradi sizga? Eng zo'r mazza qiladigan narsa yomg'irda yengil musiqa qo'yib turib, mashinada sayr qilish. Bu buni kayfini bilgan biladi. O'zingiz haqingizda eshitgan eng g'alati mishmish. Jangni sotib olishga harakat qilgan ekan degan gap. Qanday? Sizga berilgan shu kunga qadar eng zo'r maslahat va u nima edi? Erkak bo'lgan bilan jangda Bobur Qurbonov bergan maslahatni aytdi. Kurashga ko'proq ishla, kurash zalidan chiqma. Nimadan qattiq qo'rqasiz? Ota-onamni yo'qotib qo'yishdi. O'zingizdagi nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? O'sha oqibatini o'ylamasdan gapirish. Ozgina baribir o'ylab, mulohaza qilib, keyin gapirish kerak. Hayotingizdagi eng og'ir kun yoki daqiqa yoki soniya. Mag'lub bo'lgan har bir kun. Sizga berilgan eng g'alati taklif? Ichki yo'l bo'lish. Bir taniqliroq aktrisa deymizmi, o'shani shunaqa taklif bo'lgan. Ichki yo'l bo'lish haqida bir 3 ta taklif bo'lgan. Asosiy istaydiganim shu, ikki yana bittasi hamma joyingizni o'zim qilib beraman, endi kattaroq bir boyda qiz edi. Ichki yo'l bo'lish taklif bo'lgan. Endi erkak kishimiz hamma yog'imizni qilib qo'yganmiz, ota-onani yonida bo'lish kerak tem bo'ldi. Endi g'alati kulgili tema yo, lekin men uchun o'sha siz aytgan savolingiz bo'yicha javobim mana shu. Javob menga ham g'alati tegdi deyapti. Men Odilxonni shunisiga hurmat qilaman-da, chiqib bu yerda qanaqadir o'zida aqllini yasamaydi, boricha javob beradi o'zimizni. Ukamizdek ketdik. Abadiy yashash istagan bo'larmidingiz? Albatta. Zo'r javob. Yaxshi javob berdingiz. Agar hayotingiz haqida kino olinsa, uni nomi nima bo'ladi? Va. Uchamiz. Odam oddiy hayotda yashirish kerak emas-da. El uzr bor, noto'g'ri tushunmanglar. Million tan orasidan birinchi yugurib kelganmiz-da, qo'pol qilib aytsa.
Rəs şunga yarasha har kuni nimaga siqilib yashashimiz kerak? Nima uchun bir xil hayotda yashashimiz kerak? Tavakkal qilib har doim borib uchishga harakat qilish kerak odam. So'nggi savol, kuch nimada? Kuch bu Allohga ishonishda. Xo'p, bugun dangal loyihasini o'zgacha sonida o'zbekistonlik MMA jangchisi Odilxon. Havaskor sportchi. Yo, unaqa demaymiz, unaqa demaymiz. Hamma narsani o'z nomi bilan aytish kerak. Bizni O'zbekiston MMA, o'zbek sportini MMA vakili Odilxon Kamalov bo'ldi. Men tramplin so'zini ishlatmadim. Ishlatishni xohlamayman va hech kimga tramplin bo'lmaydi. Aynan siz o'zingiz o'sha tramplindan tepaga chiqadigan odam bo'ling. Yaqin bir soat ichida Odilxon bilan suhbatlashdik. Endi ayrim joylardagi hazillarga, ayrim joylardagi jiddiy fikrlarga e'tibor qaratmaysiz. Bu eng asosiysi tabiiy suhbat bo'ldi. Bu yerda mana maskadamas edim, siz ham maskadamas edingiz. Bu shunday. Va men o'ylayman, bugun siz ham maza qilib tomosha qildingiz. So'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti va uni barcha ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilarga fikr va tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Avvalo Sportsuz ga intervyuga chiqishni o'zi bu juda katta narsa, chunki sport olamini kuzatayotgan odamlar uchun Sportsuz bu juda katta nom. Olimpiada chempionlari mendan oldin bilishim bo'yicha dunyo bo'yicha sensatsiya o'rnatgan Diyora Keldiyorova. Bu shaxslardan Osipova. Unaqa shaxslardan so'ng bu yerga kelishim bu men uchun katta gap. Yaxshi xotira. Ertaga qaysi darajada bilamiz? Bu faqat Allohga ayon. Shunday ekan, so'nggi so'z hamma bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarga kattakon rahmat. Meni maqsadim har qanday raqibim yo'limdan chiqqan raqibni yakson qilish. Hammaga omad yor bo'lsin. Eng so'nggi so'z aytadiganim, mashhur bo'lishni istagan odamlar, mashhurlikni, odamlarning e'tiborini istayotganlar, sizlardan iltimos, men sizlarga yaqqol misol, hayp yo'lini, cho'rni piar yo'lini tanlamanglar. 100 tadan bitta balki menda o'xshab qolgandir bu narsa boshlanishida. Lekin ertaga siz bilan bu narsa bo'lmasligi mumkin. Rahmat, Odilxon. Sog' bo'ling. Suhbat uchun charchamang.